Assalomu alaykum kanal a'zolari. Bugungi geometriya mavzusida prizma mavzusi bo'ladi. Demak, strametrani hop, ikkinchi darsini boshlaymiz. Demak, boshladik. Umuman strametriya ikki qismga bo'lib o'rganiladi. Bu birinchisi ko'pyoqlar, hop, ikkinchisi aylanish jismlari. Endi ko'pyoqqa ta'rif beramiz. Ta'rif. Ko'pyoq nima? Ko'pyoqda sirti chekil miqdordagi yassi ko'p burchaklardan tashkil topgan jismga ko'pyoq deb ataladi. O'sha ko'pyoqni demak sirtlari ko'pyoqning yoqlari deb ataladi. Ko'pyoqlar qavariq yoki noqavariq bo'lishi mumkin. Biz o'rganadigan o'sha prizma, paralelepiped, piramida kabi ko'pyoqlar bu qavariq ko'pyoqlar hisoblanadi. Qavariq ko'pyoqlardan birinchi o'rganadiganimiz bu prizma hisoblanadi. Hop, prizma nimaga aytiladi? Tarif beraman prizmaga. Demak, parallel tekisliklarda yotuvchi ikkita o'zaro teng ko'p burchakdan va bu ko'p burchakning barcha mos nuqtalarini tutashtiruvchi parallel kesimlardan iborat bo'lgan jism, demak, prizma deyiladi. Hop, demak, tarifga ko'ra, demak, ikkita tekislik berilgan ekan. Hop, bir alfa tekislik, bu esa masalan beta tekislik. Parallel tekisliklarda yotuvchi, hozir demak alfa bilan beta bir-biriga parallel ekan. Parallel tekislikda yotuvchi ikkita o'zaro teng ko'p burchak, masalan, uch burchak bittasi. Bunda ikkalasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Va A1 3 deb olsak, buni B1 deb, hop C1, hop A2, B2, C2 deb oladigan bo'lsak, parallel tekisliklarda yotuvchi ikkita o'zaro teng ko'p burchakdan va bu ko'p burchakning barcha mos nuqtalarini tutashtiruvchi parallel kesimlar. Ya'ni A1 ga A2 mos mana tutashtiramiz. Hop B1 ga hop B2 mos tutashtiramiz. Hop C1 ga C2 mos tutashtiramiz. Demak, hosil bo'lgan mana shu demak jism. Hop, ko'p burchak prizma deb atalar ekan. Hop, berilgan demak mana ko'p burchak prizmani asoslari deb ataladi. Asosi demak uch burchak bo'lsa, uch burchakli prizma, asosi to'rt burchak bo'lsa, to'rt burchakli prizma va hokazo. Asosi demak n burchakdan iborat bo'lgan prizma, n burchakli prizma deyiladi. Biz prizma elementlarini 5 burchakli prizma misolida ko'rib chiqamiz. 5 burchakli prizma bo'lish uchun asosi 5 burchakdan iborat bo'lishi kerak. 5 burchak chizib olamiz. Mana taxminan mana shuni oladigan bo'lsak, pastda ham xuddi shunaqa ko'p burchak bo'lishi kerak. Mana 5 burchak chizib oldik. Hop, demak uchlarini belgilab olsak, demak A1, B1, C1, hop D1, hop E1 deb belgilaymiz. Bizni demak A2, hop B2, C2, D2, E2. Hop, demak mos nuqtalarni tutashtiramiz. A1 A2 mos nuqta, hop B1 bilan demak B2 mos nuqta. Demak, ko'rinmaydigan qismlarni ana shunaqa qilib ishtiroqlashtirishimiz kerak bo'ladi. D1 D2 mana E1 E2. Demak, mana shu hosil bo'lgan jism bu prizma bo'ldi. Hop, birinchi endi elementi. Hop, 5 burchaklar prizmani demak asoslari deb ataladi. Hop. Ikkita asosi bor mana. Hop, ikkinchisi. Hop, prizmani demak asosini uchlari bor. Mana shu demak asosini, hop, uchlari prizmani uchlari deb ataladi. Hop, n burchakli prizmada jami hop 2n ta uch mavjud bo'ladi. Masalan, 5 burchakli prizmada 10 ta uchi bor. Pastda 5 ta, tepada 5 ta. Masalan, 15 burchakli prizmada jami 30 ta uchi bo'ladi. Pastda 15 ta, tepada 15 ta. Hop, uchinchisi endi. Hop, A1, A2, virgül, B1, B2, virgül va hokazo. Hop, E1, E2. Demak,
A1A2, B1B2 va hokazo E1E2 kabi kesmalar prizmani yon qirralari deb ataladi. Hop, prizmani yon qirralari o'zaro teng bo'ladi va bir-biriga demak parallel bo'ladi. Jami n-ta yon qirra bo'ladi. N burchakli prizmada hop n-ta yon qirra mavjud bo'ladi. Hop, endi asosiy tomonlari ham bor. A1, B1, B1, C1 asosiy qisqasi tomonlari ham prizmani demek qirralar deb ataladi. Bu yon qirra bo'lmaydi, bu qirralar hisobiga qo'shiladi. Demak, n burchakli prizmada jami 3 n ta qirra mavjud bo'ladi. 3 n ta qirra. Masalan, 5 burchakli prizmada jami 15 ta hop qirrasi mavjud. 5 tasi demak yon qirra hisoblanadi shunda. Hop. 4-tinchisi. Agar prizmani yon qirrasi asosiga demak perpendikulyar bo'ladigan bo'lsa, bunday prizma to'g'ri prizma deyiladi. Xo'p, aks holda esa og'moq prizma deb ataladi. Xo'p, yani to'g'ri prizmaga shaklini chizamiz. Xo'p, mana bu demak to'g'ri prizma hisoblanadi. Chunki yon qirralar asoslariga perpendikulyar bo'ladi. Og'moq prizma deysa, masalan og'moq prizma chizadigan bo'lsak, yon qirralari demak asoslariga perpendikulyar bo'lmaydi. Demak bu to'g'ri prizma hisoblanadi. Bu esa og'moq prizma hisoblanadi. To'g'ri prizmani demak mana bu yon yoqlari e'tibor bering, yon yoqlari to'g'ri to'rtburchakdan iborat bo'ladi. Og'moq prizmani demak yon yoqlari esa mana yon yoqlari esa demak parallel 5-inchisi prizma asoslar orasidagi masofa uning balandligi deb ataladi. Hop, to'g'ri prizmada yon qirra balandlik vazifasini bajaradi. Demak, h. Og'moq prizmada esa bunaqa bo'lmaydi. Demak, yon qirra balandlik vazifasini bajarmaydi. Demak, to'g'ri prizmada yon qirra balandlik vazifasini bajaradi. 6-inchi endi. To'g'ri prizma demak, to'g'ri prizma demak, yon yoqlari to'r to'r burchaklardan iborat bo'ladi. Og'moq prizmaniki esa demak parallelogramdan iborat bo'ladi. Xo'p, umuman prizmani yon yoqlari yuzlarining yig'inisi prizma yon sirtining yuzi deb ataladi. Xo'p, to'g'ri prizma yon sirtining yuzasi S yon asosan perimetr bilan balandligini ko'paytmasiga teng bo'ladi. Xo'p, 7-inchi prizma to'la sirtining yuzasi S to'la deb belgilaymiz. Quyidagi formula yordamida topiladi. 2 demak S asos va asosining yuzasi plus S yon. Aynan shu formula yordamida topiladi. Keyingisi endi 8-inchi holat endi. Xo'p, prizma diagonali tushunchasini kiritamiz. Prizmani demak bitta yoqiga tegishli bo'lmagan ikkita uchini tutashtiruvchi kesma prizmani diagonali deb ataladi. Masalan, o'sha e'tibor berasizlar, 5 burchakli prizmada mana A1 bilan masalan C2 ni oladigan bo'lsak, bitta yoqiga tegishli bo'lmagan ikkita mana uchini shunday tutashtiramiz. Mana shu hosil bo'lgan A1 C2 hop prizmani diagonal deb ataladi. Hop, 3 burchakli prizmada diagonal mavjud bo'lmaydi. Hop, umuman n burchakli prizmada jami hop n ko'paygan n minus 3 ta diagonal mavjud bo'ladi. 9-inchi holat endi. Prizmani demak bitta yon yoqiga tegishli bo'lmagan ikkita qirrasi orqali o'tuvchi tekislik bilan kessak, hosil bo'lgan demak kesim prizmani diagonal kesimi deyiladi. Masalan, 6 burchakda agar ko'radigan bo'lsak, mana 6 burchak. Burchakli demak prizma chizib olamiz. Mana 6 burchakli prizma. Endi asos agar muntazam 6 burchakdan iborat bo'ladigan bo'lsa, muntazam 6 burchakli bu prizma deb ataladi. Muntazam 6 burchakli prizmada ikkita diagonal kesim mavjud. Bittasi katta, bittasi kichkina diagonal kesim hisoblanadi. A, B, C, D, E, F deb oladigan bo'lsak, demak buni A2, B2, C2, D2, hop, E2, F2.
Ha. Demek bitta yoqiga tegishli bo'lmagan ikkita yon qirrasi orqali o'tuvchi tekislik bilan kessak. Xo'p, masalan muntazam 6 burchak bo'lsa A deb oladigan bo'lsak, ikkita diagonal kesim mavjud ekan. Masalan A2, A1 A2 va S1 S2 orqali o'tadigan mana diagonal kesim. Ana shu diagonal kesim bu muntazam 6 burchakli prizmada kichkina diagonal kesim hisoblanadi. Ya'ni asosini kichkina diagonal orqali o'tib ketsa. Bunu demek diagonal kesim demek to'g'ri to'g'ri burchakdan iborat bo'ladi va bu to'g'ri to'g'ri burchak yuzasini topish uchun demek muntazam olti burchak kichik diagonalni uni yon qirrasiga ko'paytirish kerak, ya'ni balandlikka. Hop, ko'paytirsak yuzasi kelib chiqadi. Yoki katta diagonal kesim bor, asosini katta diagonal orqali o'tadigan kesim, masalan hop, B1 B2 va hop, masalan Y1 Y2 yon qirralar orqali o'tadigan mana bu demak kesim katta diagonal bo'ladi. Demak katta diagonal ham to'g'ri to'g'ri burchakdan iborat bo'ladi va bu to'g'ri to'g'ri burchakni yuzasini topish uchun hop asosini nimasi katta diagonal masalan 2a bo'ladi, agar tomon a bo'lsa uni balandligiga ko'paytirib qo'yishimiz kerak. Demak diagonal kesim to'g'ri to'g'ri burchakdan iborat bo'ladi va to'g'ri to'g'ri burchak yuzasini buni bo'yi bilan enini ko'paytirib topishimiz mumkin bo'ladi. Hop, keyingi endi 10-chi xossasi ixtiyoriy demak prizmani hajmini quyidagicha hisoblashimiz mumkin bo'ladi. 10-chi. Demak, prizmani hajmi b teng bo'ladi. Asosini yuzasi bilan balandligini ko'paytmasiga teng bo'ladi. Hop, 11-chi. Demak, og'ma prizmani hajmini quyidagicha ham hisoblashimiz mumkin. Mana og'ma prizma chizadigan bo'lsak, prizma. Yon qirrasini demak L deb oladigan bo'lsak, ixtiyoriy og'ma prizma hajmi uni perpendikular kesim yuzasi bilan. Demak, perpendikular kesim degan mana bu kesim. Ya'ni o'sha yon yoqlariga perpendikular bo'lgan kesim. Ana shu perpendikular S deb oladigan bo'lsak, perpendikular kesim yuzasini. Hop. Shu og'ma prizma hajmi V teng bo'ladi S perpendikular kesim yuzasi bilan. Hop, yon qirra ko'paytmasiga teng bo'ladi. 12-chi holat. Agar ikkita prizma hajmlari teng bo'lsa, bunday prizmalar hop, tengdosh deb ataladi. Agar tengdosh prizmalarda hop, S1 katta demak S2 bo'lsa, bu holda H1 kichkina hop, H2 bo'ladi. Demek S1, S2 bu asosin yuzlari, H1, H2 bu balandliklar hisoblanadi. Demek teskari bular bir-biriga. Hop. Endi masalan ish jarayonida, masalan asos to'rt burchakdan iborat bo'lsa yoki kvadratdan iborat bo'lsa, hop, prizmani asosini parallelogram shaklida chizgan ma'qul. Masalan asos to'rt burchakdan iborat bo'lsa, hop, yoki kvadratdan iborat bo'lsa, mana shunaqa shaklda hop, chizgan ma'qul prizmani. Prizmani quyidagi shaklda chizgan ma'qul. Demak, asosini faqat to'rt burchak belgisini qo'ysak, demak asos to'rt burchak yoki kvadrat ekanligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, uch burchakli muntazam prizmani hajmi V ga teng. Asosin tomoni qanday bo'lganda prizmani to'la sirti eng kichik bo'ladi degan savol. Demak, berilgan shartga ko'ra, hop, uch burchakli muntazam prizma hajmi berilgan, demak V ga teng ekanligi aytilgan. Asos tomoni qanday bo'lganda prizma to'la sirti eng kichkina bo'ladi. S to'la, demak eng kichkina, ya'ni minimum bo'lishi kerak. Tomonni qanday tanlab olganda. Demak, uch burchakli muntazam prizma. Mana demak, asosi muntazam uch burchakdan iborat bo'lgan prizmani agar chizadigan bo'lsak, hop, tomonni demak A deb olamiz, asosin tomoni balandligi masalan H deb olamiz. Boshqa demak prizmani hajmi asosini yuzasi bilan balandligini ko'paytmasiga teng bo'ladi. V o'rniga berilgan shartga ko'ra kichkina V ni yozamiz, teng bo'ladi. Asosin tomoni A bo'lsa, demak A kvadrat ildizasi 3 tanqisim 4 bo'ladi, ko'paygan H bo'ladi.
Eğer bundan h'ni topadigan bo'lsak, h'ning balandligi, ya'ni 4v taqsim a kvadrat izosi 3 ga teng bo'ladi. Endi to'la sirtini yuzasi s to'la biz bilamiz 2 s asos plus s yon bo'ladi. Demek 2 ko'paygan s asosni o'rniga tomoni a ga teng bo'lsa, demak yuzasi a kvadrat izosi 3 taqsim 4 bo'ladi va plus s yon. S yon asosin perimetri bilan a bo'lsa, demak perimetri 3 a ga teng bo'ladi. Ko'paygan balandlik 4v taqsim a kvadrat izosida 3 bo'ladi. S to'la teng bo'lar ekan a kvadrat izosi 3 taqsim 2 bo'ladi. 2 bilan 4 qisqarsa, plus demak a bilan kvadrat ketadi, 3 bilan izosi 3 ketadi. Demak tepada 4 izosida 3v, pastda esa a qoladi. Endi mana shu eng kichik qiymatni topish uchun hosiladan foydalanamiz. Hosila olib 0 ga tenglashtirishimiz kerak. Hosil olib 0 ga tenglashtirsak, uni demak minimum nuqtasi kelib chiqadi. Hosil olamiz, demak a kvadratdan ajralsa 2a bo'ladi. Demak 2 bilan bu qisqarsa a izosida 3 qoladi. Va bu 1 taqsim a, a ga nisbatan hosil olamiz. 1 taqsim a hosilasi minus 1 taqsim a ning kvadrati. Demak bu minus 4 izosida 3v taqsim a ning kvadrati bo'ladi. Shuni 0 ga tenglashtirib a ni topamiz. O'shanda a va minimum nuqta kelib chiqadi. A kvadratni ko'paytirsak, demak a kub izosida 3 bo'ladi. Minus 4 izosida 3v bo'ladi. Teng 0 bo'ladi. İzos 3 ga bo'lib yuborib a kub, demak izos 3 bo'lsa, narik tomonga o'tkazsak 4v bo'ladi. Xo'p. Bundan demak a ni topadigan bo'lsak, a teng bo'ladi 3-chi darajali izosida 4v ga. Ana shu topilgan a nuqta bu minimum nuqta hisoblanadi. A minimum, demak 3-chi darajali izosda 4v. Xo'p. Demak bu minimumni demak s to'laga olib borib qo'ysak, o'shanda eng kichik qiymatga erishadi s to'la. Demak, tomoni a teng 3-chi darajali izosda 4v deb olinishi kerak ekan.